Hozirgi vaqtda metan zapravkalari o'chirib bo'lyapti. Ba'zi bir kimsalar navbatsiz kirib ketmoqda. Ana kimsalarda yozibsiz. O'shani kimsa deydi. Kimsa bor, shaxs bor, zot bor. Kimsa degani me'yordagi qiliqni, risoladagi harakatni qilmagan odamni kimsa deydi. Me'yordagi qiliqni, risoladagi harakatni qilmagan odamni kimsa deydi. Kasb, hunar yoki bir soha egasini shaxs deydi. Yaxshi navoiy bo'lsa zo'r shaxs u. Yaxshi duradigor bo'lsa zo'r shaxs bu. Yaxshi dehqon bo'lsa yaxshi shaxs. Endi zotlar bor. Zotlar degani shaxslarni tarbiyalovchi maktab vakillarini otini zotlar deydi. Ulug'lar zotlardirlar. Mo'minlar shaxslardirlar. Mo'minlikka rioya qilmaganlar kimsalardirlar. Kimsalar. To'ppa to'g'ri bergan savolni kimsa degani u kimsa u. Kimdir u? Musulmon emas, kimdir? Navbatsiz o'tib ketyaptimi? Navbatsiz o'tdimi? Kecha, kecha birov mashinaning orqasiga mashina qo'ygan. Olgin desak uzr ham so'ramadi. Bir brataniga aytibdi uni. Domla menga mashinangni oldib jerkiyapti deb. Ya? Shu endi bu anaqa bo'ldimi? Bu uyat bo'ldimi? Biroq mashinangni orqasiga mashina qo'ysa uzr so'ramaydigan, tashlanadigan bo'ldimi? Ey birodarlar, mo'minlar, joyga qo'yish kerak buni. Navbatsi o'tyaptimi? Bor, tur, hammang bor, yopish. Joyiga tursin. Domlami, omimi, kattami, kichigimi navbatda tursin. Mumkin emas u navbatsiz o'tish.